dasturimiz davom etadi turkiyaning o'zbekistondagi elchixonasi tomonidan jurnalistlar uchun ushbu mamlakatning e'tiborga molik shahar va qadamjolariga tez tez press tur uyushtiriladi mana shunday press turlarning navbatdagisi anqara shahriga uyushtirildi va telekanalimizning ijodiy jamoasi ham unda ishtirok etdi hozir shu haqida esonbug'a xalqaro aeroportidan tushishingiz bilan anqara shahrining o'ziga xos tabiati ko'hna qit'aning salobati yaqqol ko'zga tashlanadi Anadoliya yassi joylashgan mazkur shaharning arxitekturasi usmonopar binolarga uyqash tik ravoqli masjidlar shaharning ulug'vor jozibasini ko'rsatib ko'zingizni quvontiradi anqara ayni paytda mamlakatning yirik sanoat savdo markazi bo'lib qolmay madaniyat markazi ham hisoblanadi bu yerda bir nechta yirik universitetlar teatr muzey kutubxona san'at ko'rgazmalari va ilmiy madaniy markazlar faoliyat ko'rsatadi shulardan biri anqara davlat rasm va haykallar muzeyi bo'lib bu yerda usmoniylar imperiyasining so'nggi davridan hozirgi kungacha bo'lgan milliy rasm haykaltaroshlik kulolchilik va turk bezak san'ati kolleksiyalari saqlanadi Yeah, muzeyimizda turk san'ati tarixiga oid eng noyob surat va haykaltaroshlik muzeyimizda turk san'ati tarixiga oid eng noyob surat va haykaltaroshlik asarlari jamlangan shu bilan birga muzey yonida vaqtinchalik ko'rgazma va konsert zallari bo'lib hozirda bir qancha tadbirlarga mezbonlik ham qilmoqda uch ming olti yuz ellik dona surat haykal va boshqa asarlardan iborat eksponatlarimiz muzeyda namoyish etilmoqda asarlar dunyoning eng ishonchli va ilg'or elektron saqlash tizimlari orqali himoya qilinadi hozirgi paytda madaniy san'at markazi sifatida faoliyat ko'rsatayotgan muzeyimizda opera teatr va konsertlar ham qo'yiladi agar siz san'at va madaniyat sohasiga qiziqsangiz ilmiy izlanishlaringiz uchun noyob manbalar qidirayotgan bo'lsangiz sharq va g'arb dunyosining tutashuv nuqtalaridan biri bo'lgan go'zal va betakror anqara shahriga albatta borishingiz lozim olti millionga yaqin aholi istiqomat qilayotgan bu navqiron shahar sizni maftun etishiga ishonamiz nigora elmurodova abbos o'tbosarov zamon در سررو چون مخصوص